24 oktyabr kuni Italiya A seriyasi 5-chi tur doirasida biz uchun muhim o'yinlardan biri Genoa hamda Inter jamoalari o'rtasida bo'lib o'tdi. Hamyurtimiz Eldor Shomurodov Genoa'da o'tgan uchrashuvda o'yinni asosiy tarkibda boshlamadi. O'yin haqida qisqacha ma'lumot beradigan bo'lsak, birinchi bo'lim teng kurashlar ostida o'tdi. Interning hujumdagi ishlari uncha o'xshamadi. Genoa asosan himoyaviy o'yin tanladi. Nihoyat 2-chi bo'limning 64-chi daqiqasida Milanliklar to'purari Romelu Lukaku hisobni ochdi. 0-1. Lukakuning golidan 1 daqiqa o'tib, Genoa bosh murabbiyi 65-chi daqiqada Tiatsa o'rniga Eldor Shomurodovni maydonga tushirdi. Biroq mahorat va uslub borasida ustunlikka ega bo'lgan Antonio Conte shogirdlari 79-chi daqiqada Di Ambrosio'ning goli evaziga farqni 2-taga oshirdi. 0-2. Ushbu g'alabadan keyin Inter 10 ochko bilan 3-chi o'ringa chiqib olgan bo'lsa, Shomurodov to'p surayotgan Genoa 4 ochko bilan 15-chi o'ringa tushib ketdi. Mazkur mag'lubiyatdan so'ng Genoa bosh murabbiyi Rolando Maran Sky Sport nashriga bergan intervyusida o'z fikr-mulohazalari bilan o'rtoqlashdi. Biz eng yaxshi daqiqalarda gol o'tkazib yubordik. Ilgari biz biroz qiyin bo'lsa-da tavakkal qilib turar edik. 2-chi bo'limda biz barchasini yaxshi bajardik, ammo natija mana bunday bo'ldi. Kimlardir juda kam mashg'ulot o'tkazdi va bu o'yin davomida ko'rinib qoldi deydi Maran. O'z fikrini davom ettirar ekan, fikrimcha biz doim to'pni ushlab turishga va bo'sh hudud qoldirmaslikka harakat qildik. Bu Interning himoya qismini osonlashtirdi. Natijada biz aniqlikdan mahrum bo'ldik. Hujum haqida gap ketganda biz tezlikka juda muhtojmiz. Hozir esa bu biroz qiyin deydi murabbiy. Shuningdek, Maran COVID yuqtirgan o'yinchilarning ahvoli xususida ham ma'lumot berdi. Ular ishlashlari kerak. Masalan, jamoamda Destro kabi o'yinchilar hatto biz bilan mashg'ulot ham o'tkazmayapti. Hammasida vaziyat har xil. Ular qayta tiklanishlari kerak dedi murabbiy. Aytish kerakki, Eldor Shomurodovning ishlari u yerda ko'ngildagidek emas. Birinchi navbatda jamoaviy o'yin sus. Buning sababi asosan aksar futbolchilarning COVID-ga chalingani bilan bog'lash mumkin. Mavjud futbolchilar bilan o'ynayotgan Genoa imkon qadar himoyaga e'tibor qaratmoqda. Hujum tashkil qilishda muammolar ko'p. Jamoa hujumchilarga tuzukroq vaziyat yaratadigan o'yinchilarga muhtoj. Qolaversa, Eldorning yangi chempionatga moslashishi ham oson bo'lmayotganga o'xshaydi. Chunki uning xatti-harakatlarida o'ziga ishonch kamdek tuyulmoqda. Haddan ziyod xato qilishdan qo'rqayotgani sababmi, hujumda unga tavakkalchilik yetishmayapti. Oyog'iga to'p tushishi bilan uni boshqa bir o'yinchiga uzatishga harakat qilmoqda. Inter bilan o'yinda yarim soatga yaqin maydonda harakat qilgan bo'lsa-da, uning ko'rsatkichlari yaxshi emas. Masalan, bir vaziyatda 32 yoshli Ranocchia bilan kurashda o'zidan yoshi ancha katta bo'lgan futbolchiga imkoniyatni boy berdi. Aniqrog'i yutqazdi. Ko'p vaziyatlarda Inter himoyachilari Shomurodovni qo'shtirnoq ichida yeb qo'ydi. Eldor Shomurodov jamoaning asosiy futbolchilari kasal bo'lgan bir paytda uloqni olib ketishi shart. Aks holda ular safga qaytsa, Shomaning maydonga tushish imkoniyatlari kamayib ketadi. To'g'ri. Falon million yevroga sotib olingan, jamoadagi eng ko'p oylik oluvchilardan biri bo'lgan Shomurodov baribir maydonga tushiriladi deb fikrlovchilar ham topiladi. Biroq, keling, optimistik kayfiyatdan voz kechib, vaziyatga realroq baho beraylik. Payt kelsa, yuqorida aytilgan muhim omillar ham rol o'ynamay qolishi mumkin. Zero, eng qiyin pallalarda jamoaga yordam berish uchun, gollar urish uchun sotib olingan o'yinchi amalda ham buni isbotlash kerak. Aks holda Eldorning eng kamida ijara yoki Osiyo jamoalariga katta pulga sotib yuborish xavf kutadi. Shu o'rinda Eldor Shomurodovga butun muxlislar nomidan aytarimiz bor. Qo'rqma. Tajovuzkor bo'l, cho'chima. Senda hujumchiga xos barcha xislatlar bor. Gollar ur, darvoza to'rlarini yirtib tashla. O'zbeklarning nimalarga qodir ekanini isbotlaydigan ayni vaqt.
İtalya A seriyasi 6-chi tur doirasida Genoa keyingi o'yinni safarda Sampdoriyaga qarshi o'tkazadi. Mazkur derbi joriy yilning 1-noyabr kuni bo'lib o'tadi. Taniqli murabbiy Claudio Ranieri boshchiligidagi mazkur jamoa ayni paytda turnir jadvalining 5-chi pog'onasida bormoqda. Biz ushbu o'yinda Shomurodov va uning jamoasiga omad tilaymiz. Hurmatli futbol muxlislari, Shomurodovning o'yinlari haqida qanday fikrdasiz? Unga nimalar yetishmayapti? Bu fikrlarni futbolchi o'qiydimi yo'qmi, bu noma'lum. Biroq fikrlaringiz biz uchun qiziq. Salomat bo'ling.